alaykum. Bugun sizlarga ilon yog'i, ya'ni zait hayee haqida ma'lumot beraman. Ilon yog'i soch soqol uchun mo'ljallangan kompleks yog'lar jamlanmasi hisoblanadi. Ilon yog'i soch to'kilishini oldini oladi. Soch soqol strukturasini yaxshilaydi, quyosh nurlaridan himoyalaydi va davolaydi. Soch soqolni oziqlantiradi va mustahkamlaydi. Soch va soqolni tabiiy go'zalligini oshiradi va unga juda chiroyli jilo beradi. Soch ularning gullashini oldini oladi. Soch soqol o'sishiga yordam beradi. Soch to'kilishini oldini oladi. Qasqoqdan xalos etadi. Soch bo'yagandan so'ng shikastlangan sochlarni yaxshilaydi. Quruq va shikastlangan sochlarga yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Aslida ilon yog'i ilondan olinadi deb o'ylanadi, ammo bu noto'g'ri fikr. Uning tarkibida kastur yog'i, kunjut yog'i, xantal yog'i, zaytun yog'i, lavr yog'i, jatamansi yog'i, tsiprus yog'i, alkan yog'i, sandal yog'lari mavjud. Ilon yog'idan foydalanish usuli. Yog'dan kerakli miqdorda kaftingizga oling. Soch soqolingizni butun uzunligi bo'yicha surkab chiqing. Soch soqol ildizini 5-10 daqiqa davomida uqalang va 40 daqiqadan 2 soatgacha shu holda qoldiring. So'ng shampun bilan yaxshilab yuvib tashlang. Sochingiz qattiq shikastlangan bo'lsa, kun ora foydalanishingiz mumkin yoki haftada 2 marotaba qo'llagan yaxshi. 2 haftadan so'ng soch va soqolingiz go'zal va sog'lom ko'rinishga ega bo'ladi. Ushbu mahsulotimizni BANAFA saytidan yoki 95 kodli 177-00-05 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.